Короче, bugun sal-pal esi yo'q bola bo'lamiz. Klubga keldik. Assalom, akalar. Bayram davom etadi, конечно. Men Konorni istab yuruvdim. Konor mana shu yerda ekanda. Konor akaxon, assalom, Makgregor nimaga? Bu kim bu? Dev bu. Neandertal bu вообще. Shun bilan bir qo'yib beraymi? Urushasanmi? Давай, qo'rqasanmi? Дух misan? Senchi? Qaysi tilda tushunasan sen? Men bularda haligi o'zgacha qadimiy tilni bilmagan. DJ nimaga? Sen urusholmaysanmi? Sen bun bilan. Ha? Sol. Konor bilasan-a? O'zimiznikidan bitta, ikkita. Men Habib topolmayapman. Habib hali yo'lda ekan, hali kelmabdi. Kelsa, Habibga qo'yib beraman seni. Hamma so'rayapti o'zi. Sol. Qoch, qoch! Qoch sen! Voy, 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 uka, uka, sen qochib tur. Jang bu, yomon. Опа, молодцы. Konor, senga ishonaman, uka. Allashma, bitta ham allashma. Qani, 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 давай, давай. Men sen tarafdan, uka. Neandertalni вообще titib tashlaysan. Оп, sen qo'naryapsan. Xalaqit berishyapsan. Sol, uka. Sol, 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 sol. E, bu Neandertal вообще o'lgan odam ekan, uka bu. Singlim, singlim, qoching, qoching. Qoch nariyoqqa, urush bo'lyapti mana. Sol, Konor, jang bo'layotgan ekan. Ye, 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 Konor, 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 o'zing, voy, o'zing tut. O'zing tut. Lazgi, lazgi hozir emas. Lazgi yutganingdan keyin. Konor, men senga ishonaman. Tamom. Молодец. Ye, bo'ldi, Konor, bo'ldi. O'zingni bos. Konor, o'zingni, voy, o'zingni. Konor, yutding, bo'ldi. Yutding, yutding, bo'ldi, uka. Qoch. Qoch, yut. Voy, urushma, Konor seni o'ldirib qo'yadi, jinni. Bo'ldi qil, Konor, bo'ldi qil, uka, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Братан, bo'ldi qiling. Tamom. Xo'p dedim. Xo'pdi de, xo'p de. Xo'p de. Shu yiqilsa ham bu kurashga to'ymaydi. Ma, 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 ma. Bo'ldi, akalar, Konor o'z nihoyasiga yetdi. E? Sol hammang bir-biringni. Yo'q qilib tashlash. O'ldir, hammang sol bir-biringni. Yirtib yubor.